yo'l transport hodisalarining oldini olinishi haydovchi va piyodalarning harakatlanish xavfsizligi qoidalariga rioya etishi bilan bog'liq albatta. Shuni unutmaslik kerakki, haydovchi nafaqat transport vositasining boshqaruvchisi, balki harakatlanish xavfsizligi uchun javobgar shaxs hamdir. Afsuski, ayrim haydovchilar ana shu javobgarlik va mas'uliyatni unutib qo'yishi turli noxushliklarga olib keladi. Og'irimizni yengil va uzoq manzilimizni yaqin qilishda hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurgan avtomashinalar uchun ma'lum bir texnik reglamentlar va ulardan to'g'ri foydalanishdan ma'lum bir qoidalar belgilangan bo'lib, avtomashinalarni boshqarish haydovchidan alohida mas'uliyatni talab etadi. Ayniqsa, viloyat hududidan o'tuvchi M39 avtomobil yo'lining davon qismida harakatlanayotgan vaqti har bir haydovchi harakat xavfsizligiga rioya etishi, davon qismida harakatlanayotgan yuk tashuvchi avtomashinalar past tezlikda harakatlanishni inobatga olgan ushbu transport vositalarining orqa qismidan harakatlanib kelayotgan haydovchidan oraliq masofani saqlash talab etiladi. Bunga amal qilmagan haydovchi esa quyidagi kabi yo'l transport hodisasiga uchrashi hech gap emas. Jizzax viloyati Shahar Rashid tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lining 998-kilometrdagi hodisa sodir etilgan joyiga yetib keldik. Aynan ushbu yo'l transport hodisasi tafsilotlariga to'xtaladigan bo'lsak, davon qismidan harakatlanib tushayotgan yuk avtomashinasining orqa qismidan yengil turdagi transport vositasi urilib, mazkur yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Yuk avtomashinasiga ortilgan yuk bilan harakatlanib kelayotgan yuk avtomashinalar albatta davon qismidan pastga harakatlanayotganda 5-10 km/soat tezlikda harakatlanib tushadi. Demak, bu esa tezlikda harakatlanib kelayotgan yengil turdagi transport vositalari uchun to'xtab turgan bilan barobardir. Bundan tashqari, bugungi kunda kunning keskin isishi oqibatida haydovchilarda charchoqlik alomatlari ham kuzatiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, har qanday sog'lom organizm, sog'lom inson rul boshqaruviga o'tirganda va albatta 4 soat ichida charchoqlik alomatlari seziladi va albatta 4 soat rul boshqaruvida o'tirgandan so'ng haydovchilardan to'xtab dam olishliklari tavsiya etiladi. Kelgusida shu kabi hodisalarni oldini olish maqsadida barcha yuk avtomashinasi haydovchilaridan hushyorlikni yo'qotmasin. Albatta davon qismidan pastga harakatlanayotganda transport vositalari haydovchilaridan hushyorlikni orttirishlari talab etiladi va albatta tezlik me'yorlariga amal qilishlari so'rab qolinadi. So'nggi yillarda respublikada ichki bozorni yoqilg'i energetika resurslari bilan ta'minlash chora-tadbirlari amalga oshirildi. Neft, gaz va gaz kondensatini qayta ishlash ta'minlanmoqda. Suyultirilgan gaz ishlab chiqarish ko'paymoqda. Avtotransport vositalarining bir qismini suyultirilgan gaz va siqilgan gazga o'tkazish kompleks chora-tadbirlari amalga oshirildi hamda ularga xizmat ko'rsatish bo'yicha keng tarmoqli infratuzilma tashkil etildi. Transport vositasini yaxshi niyatda xarid qilgan har qanday inson borki, birinchi navbatda transport vositasini siqilgan gaz yoqilg'i turida yurishi uchun maxsus gaz balonlari o'rnatishga harakat qilishadi. Har bir narsaning payoni hamda foydalanish tartib qoidasi bo'lgani kabi, gaz balonlarining ham yaroqlilik muddati va texnik reglamentlari qat'iy belgilab berilgan. So'nggi vaqtlarda transport vositalariga o'rnatilgan, ya'ni tabiiy siqilgan gazga moslashtirilgan gaz balonlarini portlash holatlariga tez-tez guvoh bo'lmoqdamiz. Albatta, ushbu sodir etilayotgan baxtsiz hodisalarning zamirida haydovchilar tomonidan o'z boshimchalik bilan belgilanmagan tartibda transport vositasiga gaz balon o'rnatishlari yoki ushbu gaz balonlarini yaroqsiz holatga kelib qolishi mana shunday mudhish hodisalarni yuzaga keltirmoqda. Bugungi lavhamizda aynan ushbu transport vositalariga o'rnatilayotgan tabiiy siqilgan gazga moslashtirilgan gaz balonlaridan foydalanish tartibi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Gaz balonlarni sinash faoliyatini Vazirlar Mahkamasining 326 qarori bilan tasdiqlangan reglamentga asosan olib boramiz. Ushbu reglamentda belgilanishicha gaz balonlar, metan gaz balonlari 3 yilda bir marta sinovdan o'tkazilishi kerak. 3 yilda bir marta ishchi bosimidan 1,5 barobar ko'p bo'lgan, ya'ni ishchi bosimi 200, sinov bosimi 300. 300 atmosfera bosimi ostida gidrosinov, ya'ni suv bilan tekshiruvdan o'tkaziladi.
Bunda gaz balonu yaxşılab yuviladi, tozalanadi. İçidagi neft qoldiqlaridan tozalanadi. Tashqi qismlari yaxşılab yuviladi va tashqi deformatsiyasi mavjudligi tekshirib ko'riladi va ichiga 300 davleniya bilan suv bosim beriladi. 3 minut davomida chidab bersa balon yaroqli bo'ladi. Balonlar zavoddan ishlab chiqarilgandan keyin 15 yil davomida foydalanish kerak. 15 yil davomida har 3 yilda sinovdan o'tkazilish kerak. Ko'rib turganingizdek, ushbu lavhamiz orqali biz sizlarga gaz balonlardan qanday foydalanish tartibi to'g'risida mutaxassislar fikrini yetkazdik va albatta barcha haydovchilardan shu o'rinda murojaat qilib qolamizki, transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarni o'z vaqtida sinovdan o'tkazishlarini va Vazirlar Mahkamasi qarorini tasdiqlab berilgan texnik reglament talablariga qat'iy amal qilishlari lozimligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Yo'lovchi va xal xo'jaligi yuklarini tashishdagi ahamiyati beqiyos bo'lgan temir yo'llardan foydalanish yildan yilga o'sib bormoqda. Tegishli tashkilotlar hamkorlikda temir yo'llarning avtomobil yo'llari bilan kesishgan joylarda sodir etilishi ehtimoli bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda temir yo'l kesishmalarida harakat xavfsizligini ta'minlash borasida bir qator amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Shunga qaramay, hamon transport vositalari egalari tomonidan yo'l harakat qoidalarini buzish holatlari kuzatilmoqda. Buning oqibatida temir yo'l kesishmalarida transport vositalari bilan poyezdlarning to'qnashuvi vujudga kelib, bu esa og'ir oqibatlarga olib kelishi hech kimga sir emas. Amaldagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, temir yo'l kesishmalari bilan tutashuvchi avtomobil yo'llarida fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash maqsadida bir qator yo'l belgilari o'rnatilgan va ularga amal qilish qat'iy belgilangan bo'lsa-da, ayrim shoshma-shoshar yoki bo'lmasa yo'l harakati qoidalarini qasddan buzuvchi haydovchilar tomonidan bu kabi qoidalarga amal qilmaslik holati maxsus reyd tadbirlari davomida aniqlanmoqda. Temiryo'l atrofida va temiryo'l kesishmasida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalari og'ir oqibatlarga olib kelishini bilasizmi? Nega to'xtamadingiz? O'sha sekinlashib o'tdim, lekin to'xtash kerakmi? To'xtash kerak edi. Juda sekinlashib o'tdim. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuziladi. Vaqtlarda temir yo'l kesishmasi bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilishi kuzatilmoqda. Ushbu yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Jizzax shahar huddan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan 4R35 Jizzax Gagarin avtomobil yo'lining 4R38 Uchtepa Jizzax avtomobil yo'li bilan tutashgan yo'l qismidagi temir yo'l kesishmasida reyd tadbirlari o'tkazildi. Ushbu reyd tadbirlarini o'tkazish davomida aniqlangan qoidabuzarliklarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy choralar ko'rildi. Kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida haydovchilarga profilaktik tushunchalar berildi. Kelgusida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan temir yo'l bilan bog'liq hodisalarni oldini olish uchun haydovchilarimizdan temir yo'l kesishmasi yaqinidagi ogohlantiruvchi va taqiqlovchi yo'l belgilariga rioya qilish, svetofor ishoralariga amal qilish, shuningdek yo'l chiziqlari va yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini so'rab qolamiz. Barchaga ma'lumki, yo'l harakat qoidalariga amal qilishni ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish va albatta yo'l harakat qoidalari bo'yicha fuqarolarimizning huquqiy tushunchalarini yanada mustahkamlab borishda soha xodimlari tomonidan muntazam ravishda tashkil etib kelinayotgan targ'ibot hamda profilaktik tadbirlari avtomobil yo'llarida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l ulov hodisalarini oldini olishda muhim o'rin tutadi. Haftaning har payshanba va juma kunlari soha xodimlari tomonidan targ'ibot tadbirlari tashkil etib kelinmoqda.
Shuningdek, Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Milliy gvardiya hamda davlat xavfsizligi xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari o'rtasida yo'l harakat qoidalariga kiritilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar, sohaga oid yangiliklar, yo'l harakat qoidalariga rioya qilishni ta'minlash hamda harbiy xizmatchilar bilan bog'liq sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishga qaratilgan targ'ibot uchrashuvi o'tkazildi. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, jinoyatchilikka qarshi murosasiz kurashish, yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda harakat ishtirokchilari o'rtasida yo'l harakat qoidalari va harakatlanish madaniyatiga rioya etishni ta'minlash maqsadida Do'stlik tuman hokimligi hamda yo'l harakat xavfsizligi bo'limi mas'ulligida xavfsiz hayot uchun birlashamiz shiori ostida velomarafon tashkil etildi. Dastlab ushbu velomarafon ishtirokchilariga viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda tuman ichki ishlar bo'limi mas'ul xodimlar tomonidan yo'l harakat qoidalariga rioya etish va harakatlanish madaniyati hamda avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlashda barcha fuqarolar birdek mas'ul ekanligi tushuntirilib, boshqarma tomonidan velosiped haydovchilari uchun maxsus tayyorlangan yorqin rangdagi nur qaytaruvchi tasmalar bilan jihozlangan nimchalar tarqatildi. Ushbu tashkil etilgan tadbirda jamoat xavfsizligini ta'minlashda post patrul xizmati, profilaktika inspektorlari hamda velosipedchilarning start chizig'idan finish nuqtasiga qadar xavfsiz va betalofat yetib kelishlarini ta'minlashda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari maxsus xizmat avtomashinalarida kuzatuv tadbirlarini amalga oshirishdi. Sog'lik va tinchlik garovi. Shu munosabat bilan bugun Jizzax viloyatining Do'stlik tumani hududida yoshlar o'rtasida velomarafon tashkil etilmoqda. Ushbu velomarafonning asosiy shiori xavfsiz hayot uchun shiori ostida tashkil etilmoqda. Albatta, ushbu velomarafonga yig'ilganlarga boshqarmamiz tomonidan tayyorlangan maxsus nur qaytargich nimchalar tarqatildi va albatta velosiped haydovchilariga tungi vaqtda harakatlanishda doimiy mana shu nur qaytaruvchi nimchalardan foydalanib yurishlarini tavsiya etildi. Albatta, ushbu tashkil etilayotgan tadbirlar kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga xizmat qiladi. Ostona xatlab ko'chaga otlangan har bir inson borki, istaydimi yo'qmi, u harakat ishtirokchisiga aylanadi. Belgilangan qoidalarga amal qilish har bir harakat ishtirokchisining vazifasidir. Shunday ekan, o'zingiz va atrofdagilar hayoti xavfsizligini ta'minlash uchun yo'l harakati qoidalariga amal qilishni unutmang.